Ha, hamma salom. Kelasiz sizlar bilan xardim dezero va bugungi videomizda sizlar bilan yana Minecraft o'yinini o'ynashda davom etib, mazza qilib qo'rqitib chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, akalar, bugungi videomda sizlarga xudo xohlasa daraxtdan qanaqa qilib oson va chiroyli ko'rinadigan uy qurishni ko'rsatib o'rgatmoqchiman. Albatta, video boshlanishidan oldin agarda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimda birinchi marta bo'lib turgan bo'lsangiz, obязательно obuna bo'lib qo'yib, like bosib qo'llab-quvvatlashni unutmang. Sizlarga umidman, chunki hozirda obunachilarimiz soni shiddatli o'sib bormoqda va shunda o'zingizni aksiya bilan qo'shib qo'yasizlarga umidman. Va albatta, Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Iman orqamdagi blokka ahamiyat bermaysizlar. Aha. Так. Videoni ko'rishdan hamma ham tashvishlanib unda videoni mazza qilib tomosha qilinglar, bo'lmasa biz boshlaymiz, akalar. Так, окей, первый лицуга мотолдык. Бизге уй куруш үчүн эң основной нерселер эмнелер керек? Ашкуренная древесина сосны, дубовые доски, стеклянная панель, стекло, дверь из дуба или холлиган узелене шегеле, ва албатта забор из дуба. Так, ашкуренная древесина сосны оламыз аде. Так, мен кой кочуп турса. Бу жерден 1 2 3 4 5 6 7 та блок коямыз, окей. Унутмайлар, 7 та. Так, buni bo'yini endi 3 ta blok qilish kerak. Так, 2 3. Adashmasdan qilasizlar degan umiddaman. O'zingizdan so'rasam, kela nima gaplar bo'ldi hammangizga? Tinchmisizlar? Qanaqa gulu-guligi to'g'ri kelish kerak. Hammangizga tinchmisizlar, sog'-salomat bo'lsizlar, o'qiydiganlar, o'qishingizlar ish hammasi yaxshi bo'lsa, bundan albatta biz xursand bo'lamiz. Mendan so'rasangiz, yuringman, Alloh shukr, hammasi yaxshi, videolar olib. Так, 7 ta blok uzunligi devor va bo'yin uzunligi 3 blok bo'lishi kerak. Так, endi bu yerga qarab 1. To'xtang. Так, bitta bor 7 ta blok qilishimiz kerak. Так, bitta bor 2 3 4 5 6 7. Shuning uzunligi nomiga gulli-gulliga to'g'ri kelish kerak. Ko'rdingizmi? Shunaqa uzunlikda endi olib kelib olamiz bloklarni cho'zib. Так, уже obunachilarimiz bu videoni o'tgan paytim soni 1580 to'pdi. Hammalarga buning uchun albatta rahmat. Xo'p, mana buni kvadrat bo'lishi kerak. Tushunganingizda. Так, endi дубовые доски olamizda. Mana bu yerda mana bir blok tashab bu yerdan qo'yamiz. Yana bitta qo'yamiz. Bu tomonda ham xuddi shunaqa ish qilamiz, o'kay. Endi stiklarni panelni olib 1 2 tepasiga ham 1 2 o'kala. I bu yerda ham xuddi shunaqa kichkinagina daraxtdan, lekin tipa haytek sifat uy bo'ladi. Dubovoy doskini olamiz yana 1 2 i tomini ham patologga ham qilib 1 2 mana bunga qo'yib bu stop. Stop o'kala. Ha, to'xtang, men xato qilman, demak bu yerda yana bunga bo'lish kerak edi. Да, квадрат мас, адашим мас, аль бошка чаро чықшы керек еді, узмам еттім квадрат. Ян чуролі чықты квадрат дедім, лекен квадрат болыш керек мас дейдім. Так, чунген елі де, бұйода нам бір блок ташалады, и бұйода нам бір блок ташалады. Енді бұйоғды стеклон оламызы, мұнда қойып, ортасыге такой, мұнда тұрып, ешін қой орамыз әкелі. Пачти ұйымызы тайор, енді забор из дубан олып, бұйоғы, ана мұнақылы қойамыз. Как ұстын, tom ushlab turadigan ustun. Xo'p, okay. Uyga ichiga kiramiz. Endi bizga faqat dubovoy doski kerak bo'ladi. Nimaga? Chunki yerini qilamiz. Stop. Mana bu oynalarni tagini ham qo'yib chiqishimiz kerak. Mana shunaqa ko'rinishda keladi. Так. Kim okay, obязательно yana YouTube kanalimizda qaysi o'yindan video ko'rishni xohlagan bo'lardingiz? Obязательно komentariyalarga yozib qoldiringlar. Bu menga qiziq, men o'qiyman. Hamma komentariyalarga javob qaytaraman. Qo'limdan kelgancha xudo xohlasa. O'shaning uchun aktiv bo'lsam, biz ham aktiv bo'lamiz, okay. Так. Uy ichiga mana shuna qilib, yerni ham qo'yib bo'lganimizdan keyin bo'ldi. Bu narsalar bizga уже boshqa kerak bo'lmaydi, okay. Endi ham o'tamizda uy ichiga ta'mirlash uchun bizga nimalar kerak bo'ladi? Bochka, kravat xolagan xililadi, xolagan rangiladi, verstak, fonar, pechka, цветовый горшок, декор uchun, цветочный горшок, лук-батун, печка, стойка для доспехов. Так,
Mana bu ikkita chetga bochkani qo'yamiz. Yo'q, bunaqasi emas. Bunaqasi. Stop. Mana nimadir to'qiyapman. Ha, bo'ldi. Ammo bu qopqog'i tepaga qarab turish kerak, akalar. Unutmaymiz. O'shanda chiroyliroq turadi. O'rtaga kravat qo'yamiz. Так, bu yoqqa to'g'ri fonar qo'yamiz ustiga. Ha, bu bochkani ustiga luk batunni ekib qo'yamiz bundoq. Vah, akalar. Ana chiroy. Так, bu yoqqa verstak, bu yoqqa pechka. Так, yana nima qoldi? Sunduq уже shart emas, chunki bochkamiz bor. И там mana bu ikkita chetga stoyka для брони qilib qo'yiladi, lekin bitta ham yetadi o'ylashim bo'yicha. Yana o'zingizlar xohlagan narsalarni qo'yib olasiz. Bu chunki kichkinagina uy bunga ortiqcha narsa ham shart emas deb o'ylayman, akalar. Так, endi tashqarisini dekorativnosti bilan shug'ullanamiz. Так, kechqurun bo'ldi. Premiyadan deng qolamiz. Так, akalar, endi bu narsalar bizga kerak emas. Xo'p. Endi bizga tashqari bilan shug'ullanish uchun gravi, listva duba i svetlashishcha kamen, ya'ni yonuvchi tosh kerak, akalar. Так, svetlashishcha kamenni olamiz deb mana bu burchiga qo'yamiz, чтобы kechqurun uyimizni tashqari tomondan ham yoritib turishi uchun, akalar. I bo'lsa ham xuddi shunaqa. Gravi olamiz deb uyimizni bitta blok qilib, mana qilib o'ratamiz bu, chunki bizning territoriyamiz haligini bildirib turadi. I barbi dekorativni ham chiroyli ancha chem oddiy masalan zilla turgandan ko'ra o'ylashim bo'yicha yana o'zingizlar xohlaganda o'zingizlarning kuchingizga qarab to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Так, mana mashinaqa bo'ldi. Endi lista dubani olamiz deb xohlasangiz bunda tekis qo'yib chiqinglar. Xohlasangiz sal masalan boshqacharoq masalan bunda qo'yib bo'ladi. Там anu как xohlagan joyiga. Biz shunaqa stilda bor, masalan, bu tomoniga qo'ymaymiz. Так, bu yerda ham masalan yo. Вроде нормально, mana shunaqa qilib, yana o'zingizlar xohlagandek qo'yib olsangiz bo'ladi. Так, akalar, mana mana shunaqa kichkinagina uyimiz chiqdi, taxtadan shinamgina. Bu taxtadan yuqurdigi desa ham bo'ladi. Xo'p, akalar, mana shunaqa uy chiqdi, yana aytib o'taman. Qurib ko'rdinglar ham degan umiddaman, yoqdi ham degan umiddaman. Agar yoqqan bo'lsa, obязательно like bosib, obuna qo'yib, qo'llab-quvvatlash ham unutmaysizlar degan umiddaman, chunki hozirda o'sha aytib o'tganimdek kanalimiz shiddat bilan o'smoqda va shu o'sishda o'zingizlarning ham hissalarini qo'shib qo'yasizlar degan umiddaman. Ya'ni juda ko'p umidda bo'ldim. Xullas, vaqtingizni ko'rganingiz uchun hammangizga rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin, ruhingiz sog' bo'lsin, boringizga shukr, akalar. Hammangizga ko'rishguncha, xayr. Kasal bo'lmanglar.